Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizni Andijon viloyati Izboskan tumaniga olib kelib o'rnatdik, Chuvama qishlog'iga. Juda chiroyli chiqqan bu darvozamiz. 380 ga 360 razmerga o'rnadi. Bu darvozamiz 1 kvadrat metr 870 ming so'mdan olib kelib o'rnatildi. Общий summasi 11 million 900 ming so'mga olib kelib o'rnatildi. Darvozamiz haqida, materiallar haqida ma'lumot berib o'tsak, stoykalari 10 ga 5 швеллер, круговой tagi yonlari швеллер bo'ldi. Profillari 6 ga 4 1,5lik стена da, listlari ikkilik listda bo'ldi. Kraskalari шоколадный цвет da sepildi. Devo kraska, mana ajoyib, juda chiroyli holda o'rnadi. O'rtalariga ruchkalargacha, нежвенка sigacha qo'yib o'rnatildi. Zamoklar har doim o'rnatadigan o'sha zubr zamok. Juda chiroyli holda o'rnadi. Darvozamiz orqa holatlarini ko'rsatib o'tsak. Darvozamiz orqa holatlari, orqalari ham tekis, juda chiroyli holda o'rnadi. Zatorlar, sentr zator. Hurmatli aka ukalar, kanalimizga yangi bo'lsalaring obuna bo'lib, like tugmachasini bosib, videomiz keng tarqalishiga hissa qo'shasizlar degan umiddamiz. Kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab dostavka, ustanovkasi mavjud. Hurmatli aka ukalar, doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham o'rnatish, kraska sepish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.